Ассалому алейкум, урматтуу биздин «Базар баасы» YouTube каналыбыздын жалпы катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн 2021 жылдын 27-марты болуп калды, туугандар. Мына ошентип биз Учкун мал базарынан малдарды тартып, койлорду тартып, саан уйларды тарттык, букаларды тартып бүтүп, биз Оштогу Шейтөбөдөгү тоок базарга келип калдык. Сиздерге азыр тооктордун бааларын кандай болуп атат, мына жазга чыгып канча сом, ошону билеличи. Мына абалар, мына короздорду кармап турат го. Короз канча деп атасыз, аба? 800 сом. 800 сом деп атасыз. Канча сом берди базар? Енді берген жоқ әлі. 500 сомго бересизби? Кам болады. 500 сомго берсеңиз, мен берейин. Кам болады. Кам болады. Үйдегі чыккач берем 500гө. 500гө бербейсизби? Yok. 500 сомго берсеңиз, мен өзүм алып коем. Yok, rahmat. Тиктокко коюп барам. Секин дагы чекеден улантайлычы. Так, сизден бака канчадан деп атасыз короздорду? 1000 сом кам бар эко. Экөө 1000 сом кам бар. 700 сом болобу экөө? Мына экөө туура келсе, алып кетейин мен. Мына 700 сомго болбойт дейт. 1000 сомдон кам бар. А, ооба, казды канча деп атасыз? Короз 1,5. 1500 сом каз. Мына кыйкырышын карагылачы, 1500 сом. Өтүп кетели, чакелер. Экөө 1000 сом, букам, экөө 1000 сом экен. 500. Экөө 1000 сом. Секин дагы улантайлычы. О, алдыңызбы, ака, корозду? Бериш керек алып. Канча сом экен? 700 сом. 700 сомдон. Мына 700 сомдон дейт короздорду. 700 сомдон короздор 700. Мына сурайлычы сизден, баба, канча сомдон деп атасыз мына чөжөлөрдү? Төртөө 600 сомбу? 600 сомдон. Мына 600 сомдон. Так, секин көрөлүчү, секин. О, портердин аркасындагы тоокторду сурайлы азыр. Тооктун Olganing tanlab ol, 300 so'm ber o'zing. Сизден, бака? Bizdan ha. Кең мына бурамабы, эмне мынабу? Salom alaykum. Канча сом мынабу? Мына баасын? 1500 сом мына өзү. Мынабучу? О, мына дагы силерденби? 750 сомдон. Олар 750 сомдон. 750 сомдон. О, ичкеридегилер мына. Так, секин ал жерде бир битте короз калды, арзан дейт. Канча сом арзаныңыз, аба? 600 сом. Кыйкырганбы? Кыйкырган короз 600 сом. Так, секин улантайлычы. Сизден, бака? Менен. Канча сом мына кара короз? Кара короз 1000 сом. Мастектеричи? Макилери 900 деп атам, ками бар. Экөө 900, короз 1000 сом. Биттеси 900дөн. А, биттеси 900дөнбү? Эмнеге кымбат? Ошондой да базарда. Ушундай кымбаттап кетти тоок. Ошондой болуп атат. Мына мастектери бирөөсү 900дөн. Жемди карасаң, жем 38 сом болуп атса. 20 сом эң мына. 20 сомдон. Тууп атабы? Тууп атабы? Тууп атса керек. Эми 900 сомдук тоок тууп эми болбойт да. Алып келдим муну. Көпчүлүктүн арасынан чыктыбы? Көпчүлүктүн кайсы бири тууп аткан, тууп айтканын билбейм. Мына үстүн карасаң, басылгандай да. Ооба. Мына секин, мына дакан кимдики, акелер? Канча сом? 2. Мына экөө 2000би? Мына экөө 2000 сом дейт. Мына базар баасы, ака. Сизден, баба, канча сомдон үчөө? 700дөн. Мына 700 сомдон. 500дөн бересизби үчөөнү? Беришиңиз мүмкүн, реальный клиент болсо. Мына 500дөн бериши мүмкүн дейт. Соодаңызды берсин. Так, мынау сизден, баба? Мына баладан. Мына адамды. 700дөн экен. Ha, сенен, букам, канча сомдон токтор? 700 сомдон экен. 700 сомдон. Мына Ками бар. өрдөкчү? Ördek 500. 500. Токтор 700 сомдон, ками бар. Бардыгы тууп атабы мына? Тууп аткан Ha, токтор. мына тукуму, жумурткасы. Койдум. Hozir o'sha yerda tug'ib qo'ydi u. Mana, tug'ib qo'yib tur. Qaysinisi tug'ganini bilasizmi? Onu qara, o chivir birasi, mındayda birasi tug'di. Ha, mına Onu o yoqda, o shu chekada tug'di. O chekada ушул tug'ib tur mına. Tug'ayotgan tovuqlar 700 so'mdan. Kami bor. Sekin kami bor. Induktor kimdan ekan? 200 so'mga beraman. Induktor sizdan aka. 1200 so'mdan beraveram dedingiz hozir. Ha, 1200 so'm bonus. Bonus 2,5 ming xo'roz. 1200 ga beraveram deydi mına mastagin. Xo'rozi 2,5 ming so'm. O'rdaklarni qanchadan deysiz? O'rdak oldim o'zim. Qanchadan oldingiz? 500 dan. 500 so'mdan olib turibman mına o'rdakni. Mına. Так sekin dagы чекеден көрөйлүчү мына жактарда дагы. Мынау Ассалому алейкум. Кандайсыз ака? Канча деп атасыз мынаны? 1,5 ming deb otaman. 1,5 ming. Мынаучу? Bu 1000 so'm. 1000 so'm, 1,5 ming. Не порода мынау? Ko'k degan. Ko'k degan породасы экен. Ko'k. Ука, хорозбу, мастекпи мынау? Мастек. Мастек канча сом? 600 сом. 600 сом. 600 сом. Туып атабы? Жок. Туып атабы? Эми туйт, да? Эми туйт. Секин. Канчадан деп атасыз ака? Nasıl bro? Tavuğun Мына хороз. Burası 800 so'm. 800 сом. Мына тоокчу? Dolga 800 so'm. Бул дагы 800. Мына тоок хорозбу? Bu aka. Тоок хороз, а? Бул канча? Yok 800 so'm. 800 сом. 800 сом. Так, мына жерде, охо, япондор кимден ака, сизденби? Канчадан булар мастектери? 700'dan. Мастектер 700дөн. Хорозлоручу? Horoz 1000 so'm. Хорозлор 1000 сомдонбу? Адатта япондун хорозу арзан болчу эле го. Hem horoz sortu var da bunu ya. Породасы башка дең, а? Бул эмне деген? Мына экөө жуу окшойт, а? Мына. Баасын уктуңуздар. Секин. Көрөлүчү мына ортодогу. Чакырылат короз. Сизден акелер? Канчадан деп атасыз мына экөөнү? Хорозбу экөө? 700 сом. Ооба. 700 сом. Мыналарчы, мына хорозду канча дейсиз, мына ак чоң 1000 хороз? so'm. 1000 сом. Мына экөө канчадан? 800дөн. Мына кара хорозчу? Qarayam 1000 so'm. 1000 сом. Кара тоокторчу? 800 so'm. 800 сомдон. Тууп атабы тооктор? Тууп атат экен мына. Соодаңызды берсин. Так, секин чекеден мына индук сурап коелучу. Дакан баба? Же кашекеби? Не порода бул? Не порода? Qanday desem bo'ladi sana? Канча сом дейсиз буну? Bunu Ооба. 800 deb otaman. 800 деп атасыз, а? Сизден бака? Мына сары Xo'rozlar 800 so'm. Допусу бар хороздар 800дөн, а? Мына 800дөн. Индук экөө тең хорозбу? Канчадан дейсиз ака? 2200 so'm. 2200 сомдон. 2200дөн. Индуктун хороздору. Сизден бака мастекте? Канчадан деп атасыз? Men tartib ola qo'ying, bunday qilaman. Боосун айтып кой. Болуптур, мен алам. Канча дейсиз? Yo'q, bunday qilib tartib xafa bo'lma. Майли. Тартпа дейт. Так, ука, сен сатып атасыңбы? Канча мынабу? 700. Хорозбу? Мына экөө дагы хороз, а? Boy xoroz 700. 700дөн кам бар. 700дөн кам бар. Так, секин. Чекеден улантайлычы. Я, мына бөдөнөлөр кимден экен? Бөдөнөлөр кимден экен? Сизденби? Сизден баба, канчадан булар? 100 so'mdan. Туюбу булар? Endi kim giradi? Эми тукумга кирет, а? Эми тукумга кирет. 100 сомдон, а? Бу этке дагы жарайбы? Этке, көшкө жарайбы? Мына, этке дагы жарайт дейт. Соодаңызды берсин. Так, секин мына өрдөктү. Канча экен о? O'rdak 1900дөн бербейт аба. Бербейт ат. Ким, эже сиздикиби? 2,5 deb atab. 1900дөн бербейт ат экен мына. Так. Секин. Эже, өрдөктөр канча сомдон? 700 сомдонбу? 7 мына. 700 сомдон өрдөктөр. О, японду канчадан дейсиз ака? Баасын айтып коюң. 1000 сомдон, а? Мастектериби же корозтору? Бир мастек, бир короз 1000 сомдон. Мына. Так, соодаңызды берсин. Секин улантабыз. Улантып чекеден көрөрөйлүчү. Бизден алыстабай туруп туруңуздар. Эл көбүрөөк түшкөн окшойт а. Мына япон канча дейсиз? Мен алмасам мындай алайын. Ооба, япон канча сом экен? Япон 500 сом. 500 сом корозу. Ооба. Мына канчадан чучук ака? 120 сомдон кам. 120 сомдон. Ненин кандай Таза тооктун кашак немеси? Кашекинин. Кара тоолардыкы. Кара тооктордуку мына. Ак японду канча дейсиз ака? 700 сом кам бар. 700 сом кеми бар. Туу атабы? Жок эми. Эми тукумга кирет дейт. Мына. Секин көрө береличи. Улантабыз. Улантабыз дагы. Улантабыз. Мына короз кимден экен? Сизденби? Канча сом? Базар канча берди буга? Эми түштүм. Эми келдиңизби? Боло турганы канчага берип саласыз? Кам сурап койсомчу? 800 сом мына реальный ба. 800. Мына япон корозбу? Канча сом? 400 сом. Мына 400 сом экен. 400 сом япон короз. Мына ал жерде индуктун түрлөрү бар окшойт а. Кимден экен мына индуктар? Кең баасын айтып коюңчу ака. Нече аласың? Баасын айтып коюң, япон неме короздор 2000ден а? Короз 2000ден кеми бар. Бардыгы корозбу? Мына. Баары короз 2000 сомдон кеми бар дейт. Мына мастекпи? Канчадан булар? 2300дөн булар. 2300 сомдон. Туугу атабы? Эми тугат да. Эми тукумга кирет дейт. Мына. Так, секин. Yapon bitta mana xo'roz qoldi 600 so'm aka mana. Так. Ака бу даканбы? Канча сом бул? 1,5 ming so'm. 1,5 ming сом. Дакан короз 1,5 ming сом мына. Так. Мына мастеги канча ака дакандын мастеги? 1200 so'mdan. 1200 сомдон. Кең мына япондун да баасын айтып коюңчу. Yaponlar bu 600 so'm, 16 sotildi. Мына 600 сом, мына сатылды. Канчага сатылды? Kichikrog'ida 200 so'mga sotildi. 200 сомго сатырдыңыз. Эми мына кашеке өзүңүздүн эле мындай тооктор окшойт Bular а? 600 so'mdan xo'roz, jo'ja xo'roz. Мына 600 сомдон чөжө короздор. Так. Сыйлаңызды берсин. Urdab ketdi. Мынаны көрөлүчү ака сизденби булар? Кең баасын айтып коюңчу. Мына корозду. Бардыгы корозбу бу жерде? Ha, мына ikkita makyo. Мына экөө мастек, калгандары короз, чөжө короздор экен. Канчадан? 600 сом чарымы. 600 сомдон кеми бар. Мына. Мына мастекти канча дейсиз? 800 сом. 800 сомдон. Тууп атабы? Тууп аткан тооктор 800дөн. Соодаңызды берсин ака. Секин улантайлычы. Корозду канча дейсиз ака? Хороз 700 сом. Мына 700 сом кеми бар дейт. Мастегин канча дейсиз? 800. 800. 800. Мына Матиздин аркасындагы тооктор сиздики ака? Кең баасын айтып коюңчу. Короздорду канча дейсиз? Мына корозду. Була 700 сомдан. 700дөн. Мына ак корозчу? 1000 сом. 1000 сом. Не порода ака бу? Брама да. Брама. Мастектери канчадан? А була хороз hammasi. Була 500 сомдан. Ha, полный хороз бу мыналар. Хороз 500 сомдон. Мына. Баасын уктуңуздар. Секин көрсөтө береличи. Ооба ака. Мына хороз сатылабы ака? Канча бу? 500. Сал террористтирээк окшойт а? Ha? Кыйкырганбы? Мына 500 сом. Мына канча? 800 сом. Бу савлаты буга менен сал чалкуураак экен а? Bu hal chaqirdi. 800 сом. Япон бака бул? Yapon Япон канча сом? 300 сом. Мына тажы эле жагат го адамга 300 сом. Так. Секин көрө береличи бияктарды. Улантабыз. Улантабыз. Көрөлүчү мына ал жерде каздар дагы бар экен. Каз, каз. Мына каз кимден экен акелер? Канча сом мына? Экөө жуппу? 2,5 ming сом жубу. 2,5 ming сом. Yaponlar iş bu Yaponlar. Япондор 1,5 ming сом. Мына бир немеси 1,5 ming сом бака. Мына. Aka molingiz yo'q. Караңыздарчы. Nima bo'lyapti-da? 1,5 ming сом дейт. Секин улантабыз. Мына короз кимден экен ака? Сизденби? Баасын канча дейсиз? 1800. 1800 сом. Базар канча берди? 1500 берди. 1500 бербедиңизби? 1500 берип. Коён сатылабы, коён дагы? Мына, коён дагы бар экен бу жерде. Секин улантабыз дагы. Сизден акелер бу? Канча сом мына короз? Болушу 1000 сом. Мына агычы? Ак 600 сом. Ак 600 сом. 600 сом ак. Так. Өрдөк кимден? Сенден бука канча сом? Буну 1100. Бирөөсү? Бирөөсү 1100, экөө 2200. Мына 1100дөн дейт. Так, секин. Улантабыз да, мына короздорду билеличи. Ака, сизденби? Канча сомдон дейсиз короздорду? Bu 2,5 ming. 2,5 ming сом бир данасы. Бирөөсү 2,5 миң дейт. Мына. Бирөөсү 2,5 миң. Соодаңызды берсин. Кийинкилерди көрөлүчү, мына сизден боо канчадан дейсиз? 500 сом. Баардыгы корозбу? 500дөн баардыгы короз. Мына. Соодаңызды берсин. Так. Индюктар кимден? Индюктардын ээси жок экен. Бияктарда да коён. Коёндор дагы болчу эле бу жерде. Мына коёндорду баасын билеличи, коёндор кандай болуп атат? Ассалому алейкум. Кандайсыз, ака? Мына экөө жуппу? Бири эркек, бири ургачы. Канча сом экөө? 2,5 миң. Канчадан аласың? 2,5 миң сом. Эмне порода бул? Великан? Великан порода экен. Мына экөө жуппу бул дагы? 2000. Бул эмне порода? Анасы шиншила. Не? Шиншила деген. Шиншила? Шиншила деген порода экен мына. Боз коён барбы, жокпу сизде? Мына боз. Канча коён 30 күндө туйт дейсиз го? Канча күндөн кийин туйт мына? Xudo xohlasa 22 kun yo 23 kun o'tadi. 8 күн болдубу неме болгон? Bir juma bo'ldi. Бир жума болуптур уже. Дагы 23 күндөн кийин туйт дейт. Канча сом бересиз ушуну? 8. 8 сом бересизби? Азыр сүйлөшөбүз, а? Ооба, битте айланып келейин, сүйлөшөбүз. 800 сомго берем дейт боз коёнду. Сен эми укам? Ке, баасын айтып койчу мына. Мына экөө жуппу? Жок, Э, битте. Мына ак эркек бургачыбы? Эркек. Канча сом ошонун баасы? 2000 сомбу бир өзү? Эмне порода бул? Великан. Великан 2000 сом дейт. Так. Мына эмне порода? Буям великан hammasi. Бардыгы великан. Эркекпи бардыгы? Yo'q, bundan tashqari. Мына бозбу бул? Bo'g'iz bo'lib qolishi mumkin. Mumkin. Erkaklar bilan birga yurganda. Канча күндө туйт бу? Ha? Канча күндө туйт? Бир айда туйт, а? Мына бир айда туйт дейт. Бунун баасы канча? 1,5. 1,5 миң. Так, секин улантабыз мына. Мына коёндун балдарын дагы сурайлычы. Канчадан балдары? 300 сомдон. Bitta mani olaylik, bitta mani olaylik, a? Канча айлык булар? 1,5 ай болду, 1,5 айлык экен. Сизден баба? Канча мына экөө? 1000 сомдан. 1000 сомдон. Эмне порода булар? Новый Зеландский. Не дейсиз? Новый Зеландский. Новозеландский деген порода экен. Мынабычы? Hammasi birdek. Бардыгы 1000 сомдон. 1000 сомдон бардыгы. Секин көрөбүз. Мына сеники, ука? Сиздикиби? Ооба. Канча сом бу? Экөө 1,5 миң. Экөө Bir 1,5 erkek, миң. bir urg'och. Кайсы эркек? Акпы мынабы? Ак эркек. Ак эркек, мына ургач, а? Бозбу? Эми качып калат да. Эми коштуңуз. Ооба. Эмне порода, ака, бул? Ашеки простой. Кашеки простой. Мына калифорлар бар мыналар. Калифор бу мынау? Ооба. Калифор. Бу канча? Бул 700 сом. 700 сом. Балдары канчадан, ака? 300 дан. 300 сомдон кеми бар дейт балдары. Мына. Соодаңызды берсин, ака. Мыналар бар мына 400 сомдон. 400 сомдон бу? Эмне порода бу? Простой лар хашаки. Простой. Кашаки. Кашеки. Жайдары. 400 сомдон. 400 сомдон. Базар баасы, ака. Ютубка кирип базар баасы. Mana shu bolani bir chiqarib qo'ying ikkovini. Мына экөө балдарыңызбы? Ооба. Ютубтан көрүп калса али кеч. Так. Bo'ladi qo'shsa. Коёндор кимден экен, акелер? Сизденби? Ооба, коён сизденби? Канча сомдон мыналар? 700 сом. 700 сомдон. Эмне порода булар? Мынасы Калифорния, мынасы Мына Калифорния. НЗК. Мына. Калифорния НЗК дейт 700 сомдон. Карасам. Ооба. Канчадан булар? Стрикач, булар 1000 сомдон. Стрикач 1000 сомдон. Боз коён барбы жокпу Боз сизде? коён бар. Кайсынысы боз? Оны башка жерде ойду алып койгонбуз. Канча күндүк боз ошо? 10 күн. 10 күн. Дагы 20 күн. 20 күндө туйт. Канча сом бересиз ошо? 1,5 миң сом. 1,5 миң сом. Боз коёндар 1,5 миң сом. Так. Сизден беке? Бет тартпа. Я, бет түшпөйт ака. Бет тартпа. Коён эле. Баасын айтып коесуз. Балдары канчадан ака? Болдар 200дөн. 300 сомдон балдар. Мына эмне порода ака? НЗБ. НЗБ. Эркек ургачыбы? Ургач боз. Канча күндүк боз? 17 күндүк. Да, 13 күндөн кийин тоюу дагы. Канча сом бересиз ушуну? 2000. 2000. Боло турганын айтыңызчы. 1800. 1800 мына. 13 күндөн кийин туйт. Боз коён. Бир жума туйт. А, бир жумада туйу бул. Бул эмне порода? НЗЧ. НЗЧ. Канча сом бу? Бул да 2000 сом. Бул дагы 2000 сом. Мына боз коён 2000 сом. Сиздики ака? Великандын балдары. Великандын балдары канча сомдон булар? Бир айлык 250ден берип атабыз. Бир айлык 250 сомдон берип атат. Мына. Мына караңыздарчы. Серый великан. Момоет го булар, момоет. Мына, соодаңызды берсин ака. Сиздер менен эми биз бул чыгарылышыбызды ушул жерде аяктайбыз, туугандар.